Lazzet takdim etadi. Ayni paytda yurtimizda 8 mingga yaqin maktabgacha ta'lim muassasasi faoliyat yurityapti. Farzandlariga kichkinalik paytidanoq oliy saviyada ta'lim berishni xohlaydigan ota-onalar uchun o'nlab shaxsiy bog'chalar ham foydalanishga topshirib qo'yilgan. Ularda ingliz tili, shaxmat, raqs kabi to'garaklarda intensiv mashg'ulotlar olib boriladi. Yana ham kattaroq pul to'lanadigan bog'chalarda esa bolaligimizda 7 uxlab tushimizga kirmagan qulayliklarni uchratishingiz mumkin. O'g'il qizingizni aynan hozir nima bilan shug'ullanayotganini telefoningiz orqali kuzata olasiz. Ushu yoki xatkido, mental arifmetika, gimnastika, musiqiy studiya, yozgi va qishki basseyn, xoreografiya, aktyorlik mahorati darslarini bir paytlar universitetlardan ham topib bo'lmas edi. Farzandlar uchun qulaylik yaratish yaxshi albatta, lekin esini tanishga ulgurmasdan aql bovar qilmaydigan sharoitlarni ko'rayotgan bolaning tarbiyasi haqida ham o'ylab qolasiz. Darvoqa, Toshkentda faqat va faqat oligarxlarning farzandlari uchun mo'ljallangan bog'cha ochilganmish. Mana hozir bir-biridan puli ko'p bo'lgan boyuchalarim, oligarxlarim, millionerlarim keladi. Assalomu alaykum, assalom. Sen nima, yana yangi mashina keldingmi? Ha, Lamborghini yana turishini qarang. Kechagisichi. Ha, Ferrari mana oldiroq turibdi. Uni oldingizchi? Ha, Aston Martin mana oldiroq turibdi. Nima, sen har kuni yangi mashina haydab kelasan? Ha, toki orqaga haydashni o'rganmagunimgacha. Abu, senga mashinani qo'yurganingdan joy qolmabdi-yu. Men adam aytganlar, xohlagan joyinga qo'ygindi. Bu yil tashvarmoqchi edim, ofitsialni ruxsat berib yuborishdi. No, bog'chapa. Assalomu alaykum. Va alaykum. Bormi? Bolasini avtobusdan keldi. Rasmiy buni adamlar 25 yillikdan oldindan chiqishi bilan bizlarga to'lab qo'ygan. Endi 25 yildan keyin nima qilasiz? Buni uchun yerdan voz kechgan xotin. Bir uyda ikki xotin. O'sha bilan chaqishing. Birinchi va ikkinchi xotin janjali. Sassiqcham. Mahbusning xotini. Musofirning xiyonatkor xotini.